Akalar, mana Ganjiron filialiga kelganmiz. Xudo xohlasa, bu yerda motorol skuterlardan tashqari запчасть do'konimizni ham mana tashkil qildik. Xudo xohlasa, mana kelinglar, sizlarga istalgan turdagi запчасть larni ko'rsatib, hozir обзор ini qilib beramiz. Mana bu yerda Nozimjon bor. Nozimjon bilan запчасть bilan shug'ullanadi. Nozimjon, yangi do'konlar qutlug' bo'lsin endi. Qutlug', rahmat. Kameraga qarab mana gapirib bersangiz, mana tushuntirib. Kelaverasizlar, nima запчасть kerak bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Hammasini qilib beramiz. Xudo xohlasa. Motorol Narxlari skuterlarga arzon narxlarda. Motorol Motorol skuter skuterga bor hamma narsa. Mototsikllargachi? Unga to'g'rimiz, hamma balonlari, kamermi, redaktorlari ko'rsatib o'tdik mana bu yerda. Akkumulyatorlari ham bor. Akkumulyator. Mana bu yerda stoplar bor, xohlasalar, поворотный, bu yerda amortizatorlar bor ekan. Skuterlar, Hamma yo'q bor. Ikki g'ildirakli skuterlar uchun tentlar bor mana. To'xta, mana shu Yomg'ir. 90lik 506 12 06 nomer beryapmiz klientlarimizga. Mana shu yigit Bunyodjon usta bo'ladi, motorollarda ustasi. Usta buzarmon. Hop. Mana ko'rib turibsizlar, assortimentlar juda zo'r. Do'konimizni endi to'ldiryapmiz. Mana tepada bu qutilar bor, yaxshi доставка uchun. Mana ko'rib turibsizlar. Доставщик larga Ha, qutilarimiz. Bizda arzon narxlarda, xudo xohlasa. Hali sanchib olinmaydi-da, qo'pol qilayotganda оптом narxida imkon qadar qilib beramiz, xudo xohlasa. Kaskalar turidan. Kaskalar bor mana arzon narxlarda. Nozimjon, kaskalar bilan bir nima qilib ber, narxini tanishtirib ber. Bor. Mana bundan mana boshladi kaska. Original. Shu kaska nechi pul mana? 200 ming. AHK degan kaska. 200 ming so'm turadi mana. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana ichlarini ham ko'rsataylik. Achchidan. Mana oldida очки lari tushib chiqar ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Qo'shimcha очки lari. Mana. 200 ming so'm. Xo'p. Navbatdagi kaskamiz puliga qarab Nozimjon, o'zing ko'rsatib ber. Ha, endi hamma narsa puliga yarashadi. Bu nechi puliga? Kelson degani bu. 500 ming so'm chiqadi. Bu 500 ming so'm. Mana sertifikatlari ham bor, DOT sertifikat. DOT sertifikati bilan. Original. Ha. Jog'lar Jog'i tepaga ochiladi. ochiladi. Ichlari ham мех lari ham qalin bo'ladi. Ha, Mexlari ichlari qalin. mumkin. Achchilari bor, chiqib tushadigan. Endi Endi mikrofon ham доставщик lar qo'yib olsa bo'ladi, joylashish joyi bor mana shu. Mikrofon ham o'rnatsa bo'ladi. Buni oxirgi narxi? Shu 500 ming so'm beradi. 500 ming so'm. Originali bu. Original. Navbatdagisi Bundan keyin kaskaga qiziqqanlar uchun mana. Bu ham shu sertifikatlari bor orqasida. DOT sertifikatiga ega. Bu ham jog'i ochiladi. Yog'i tepaga Achchilari bor. ochiladi. Bunga ham shu Bluetooth bilan ulasa bo'ladi elektron. Buni ham Kamera narxi ham o'rnatsa bo'ladi. bo'ladi. 500 ming so'm beramiz. 500 ming so'm. Buni qora лобовой, qora nimasi bormi? Очки si? Ichida bor, hamma yo'q ekan. Ha, ichida очки si tushar ekan. Mana bu tarafda shu. Buni ranglari har xilmi? Rangi bu mana shu dizaynini. Shu joyi mana. Qo'lda tortsalar Evet, ham bo'ladi, bu tomonda ham. Bunaqa qurilma mexanika qilib qo'yilgan. Mana bu fasonni qaysi birini aytsa qilib beriladi. Bundan Navbat keyingisi bu BK degani, originali bu. Eng qimmati shumi Eng hozir? qimmati shu. DOT sertifikati bor ekan. DOT sertifikati bor bunda ham. O'zi ko'targanda bilinadi. Bunda ham achchilari bor. Yondan tushib tushadi. Yog' ochiladi. Yog'i tepaga ochiladi. Kamera o'rnatsa bo'ladi. Kamera, Bunda narxini mikrofon. 700 ming so'm beramiz. 700 ming so'm. Endi hamma narsa narxiga qarab sifati oshib boradi. Bundan keyingisi. Mana buni ham fasonlarni ko'radilar. Sertifikat bor. Buni ham narxi sertifikati 500 ming chiqadi. Fason boshqacha, uch xil dizaynda bu. Dastlabki qanaqa bo'ladi, Nozimjon, bularga? Доставка qilib beramiz kelishgan holatda. Misol, Toshkentdan telefon qilishyapti, necha Chiqarib pulga yuboramiz. chiqarib yuboramiz? Endi eng past narxi Toshkentga necha pul? Yo'l kironi shopirlarni gaplashamiz. 70 ming, 50 60 ming, ming, 70 ming atrofida olib boradi. 50 ming, 70 ming atrofida Toshkentga доставка qilib chiqarib yuboriladi. Bu доставщик Toshkent bilan kerak bo'lsa solishtirib olinglar narxlarni mana ko'rib. Mana запчасть chilar biladi, misol, narxlarni ko'ringlar. Kaskalar necha pul? Mana 200 ming so'mlik kaskalar bor, 500 minglik bor, 700 minglik bor ekan mana. 200 mingdan 700 ming so'mgacha ekan. Ha, xohlasalaring 20 ming so'mlik, 20 ming so'mlik kaskalar bor. Ha, Nozimjon? Uni endi sonini Shuni hurmatli kuzatuvchilar, mana bu generatorimiz motorollarga tushadi. Narxi $300. 4 litr benzin bilan 100 kilometrgacha akkumulyatorga zaryad berib boradi. Buni qulayligi akkumulyatorda o'sha zaryad oladigan joyga suqib qo'yiladi. Akkumulyatorda zaryad pasaygan paytda o'zi avtomat ishlab ketadi. Og'ir narsa, o'shaning uchun ola olmadim. Buni narxini $230, 2 uzr, $250 qilib beramiz oxirgi narxi. Oxirgi narxi. Taqalgani $250 ekan, mana $300 dan sotilgan lekin. Ha, shunaqa. Mana benzinli motorol, mototsikllarga xudo xolasa bu yerda spidometrlarimiz ham bor. Narxi 120 ming so'm atigi. Mana 120 ming so'm. Kim beradi spidometr? Motor электронный motorollarga, skuterlarga mana 85 ming so'mdan mana tablolar bor. Narxlarini aytib aytib ketaverib cho'zilib ketadi hozir video. Mana 85 bu- yo, ming so'm. Narx nima demaginda falon narsa, piston narsa deb ketaver. Tablolar mana 70 mingdan 120 ming, 200 minggacha mana ko'raverasizlar. Xudo xolasa skuterlarga oldi faralar bor, motorollarga arqa stop, поворотник, bu yerda amortizatorlar, kalit zamoylar bor, telefon держатель lar bor, ko'raverasizlar. Signallar, боковой lar, kaska, quti, motorollar uchun oldi faralar, ko'rib turibsizlar. Motorol skuterlarga зарядный lar, amortizatorlar, vilkalar, balonlar, покрышка lar, mana amortizatorlar ko'ryapsiz, vilkalar. Xo'p, kontrollerlar bor. Xo'p, ustalar uchun tekshiradigan, motor miya tekshiradigan, akkumulyator tekshiradigan apparatlar bor. Mana diskali mana skuterlar motori bor, tayyor. Narxlarini arzon qilib beramiz, xudo xolasa. Kamirlar bormi? 15 mingdan 25 ming, 30 minggacha kamirlarimiz. Tormoz sistemalari bor, butun boshli komplekt qilib beramiz. Suportlar bor, mana ko'rib turibsizlar. Benzinli motorol skuterlar uchun. Avtomatlar bor. Gaz ruchkalar bor. Resorlar, savatlar bor mana oldiga, skuterlar oldiga. Hatto mana sasoylargacha bor. Sasoylargacha. Akkumulyator suvi ham bor mana. Telefon qilaverasizlar, arzon narxlarda qilib beramiz. Effekti bormi buni deyishadi. Buni effekti bor. Bekorga bu chiqarilmaydi. Effekti borligi uchun. Misol Mana bularni bir gapirib. Zaryadi tushib ketgandan keyin buni misol 2 yil ishlatdilar, zaryad kam yuribdi akkumulyatorli. Bundan olib shpritsda quyib yuborasizlar, yana yurishda davom etaverasizlar. Pullaring kam bo'lsa, shu usuldan ham foydalansangiz bo'ladi. Xo'p, reduktorlarimiz bor. 12 xil turdagi motorolga tushaveradi. Xudo xolasa buni tishlari, ichidagi tishlari soni har xil bo'ladi. 6 tali, 18 tali, 17 tali, 20 tali, 16 tali, 22 tali bo'ladi. Har xil istalgan motorolga topsalaring bo'ladi bizda запчасть. Xudo xolasa mana do'konimizni ko'rsating. Endi to'ldiryapmiz do'konimizni, xudo xolasa. O'zi asli 1000 xildan oshiq shu запчасть sohasida tovarimiz bor. Tormoz sistemalariga hamma yo'g'i bor. Telefon qilaverasizlar, pastda nomer yozib qoldiramiz. Mana arzon narxlarda qilib beramiz. Hurmatli Insof bilan. kuzatuvchilar, bu hozir motor sotib turgan do'konimizdagi bitta xonasiga jihozlaganmiz запчасть lar bilan. Qo'qonda shu Mastona bozorida ham Uchta joyimiz bor. ikkita, uchta joyda konteynerlar bor, o'sha joyda ham Savdo qilinadi. Savdo qilinadi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ko'rasizlar. Xohlagan turdagi запчасть laringni topishlaring mumkin. Xuddi shunday. Telefon qilaverasizlar, pastda nomer yozib qoldiramiz. Skuter, motorol haydaydiganlarga shu videoni jo'natib qo'ysalaring, запчасть kerak bo'lib qolganda bizga telefon qilib arzon narxlarda xarid qilishaveradi, xudo xolasa. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, xudo xolasa. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha. Layk bosishni unutmanglar, akalar.